ko'zlarni qiziqarli, mazali qatnashdi. Maktabga ta'lim tashkiloti hamda ota-onalar o'rtasida juda chiroyli tadbir bo'lib o'tdi. Mana oilamiz bilan sportda qatnashib, farqli o'rinlarni egalladik. Andijon viloyat hokimi Abdurahmonov Shuhratbek Ushakbayevich selektor yig'ilishida Andijon viloyatida 1-apreldan 1-mayga qadar sport sog'lomlashtirish oyligi deb e'lon qilgandan keyin bizni Qo'rg'ontepa tuman maktabgacha ta'lim bo'limi tomonidan ham bir qancha tadbirlar amalga oshirilyapti. Sport sog'lomlashtirish oyligi doirasida 41 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlarimizda 97 ta nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari tarbiyalanuvchilari, ularning ota-onalari o'rtasida bir qancha sport musobaqalari o'tkazildi. Mana bugun hammalarimiz guvohi bo'lib turgandek, 2 ta joyda sport musobaqasi o'tkazildi. Tashqarida ota-ona, mudira va bolalar o'rtasida sport estafetasi hamda ichkarida bolalar tarbiyalanuvchilar o'rtasi quvnoq saatlar sport musobaqasi o'tkazildi. Albatta bugun hammamiz mana bugun vaqtimizni ajratdik, sport bilan shug'ullandik. Hammamiz yana kuch-quvvatga to'lib, bugungi tadbir juda ham mazmunli o'tdi degan umiddaman.